Parlament saylovlariga berilgan start, adolatsiz sudyaga o'qilgan hukm, O'zbekistondagi o'rtacha maosh miqdori va Shohimardonda kelgan shag'alli sel. Kun davomida kunuzda yoritilgan va mamlakatimizda yuz bergan muhim voqea hodisalar tafsiloti bilan tanishtiramiz. Assalomu alaykum. O'zbekiston Respublikasi Qonunchilik palatasi va mahalliy kengashlar deputatlari saylovi 2024-yilning 27-oktyabr sanasida o'tkaziladi. Saylov kampaniyasiga esa bugundan start berildi. Shunisi e'tiborliki, Qonunchilik palatasi saylovlari ilk marta majoritar proporsional tizim asosida o'tkaziladi. Bu tizimda saylov okruglari bir mandatli va yagona saylov okruglariga bo'linadi. Parlament quyi palatasi deputatlarining 75 nafari bir mandatli saylov okruglari bo'yicha majoritar tizim, qolgan 75 nafari proporsional tizim bo'yicha, ya'ni siyosiy partiyalarga berilgan ovozlar asosida saylanadi. Ayollarning soni deputatlikka nomzodlar sonining kamida 40% ini tashkil etishi kerak. Bunda partiya ro'yxatidagi ketma-ketlikda kamida har 5 nafar nomzodning 2 nafari ayol kishi bo'lishi lozim. Saylovda Qonunchilik palatasining 150 nafar deputati, Senatning 65 nafar a'zosi, Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengashining 65 nafar deputati, viloyatlar va Toshkent shahar 208 ta tuman shahar kengashlari deputatlari saylanadi. Shunga ko'ra 30 mingga yaqin nomzodlar, 90 mingga yaqin ularning ishonchli vakillari saylov jarayonida faol ishtirok etishi hamda 120 mingdan ortiq saylov komissiyalari a'zolari tashkilotchi sifatida, 70 mingdan ortiq fuqarolar va xorijliklar kuzatuvchi sifatida ishtirok etishi kutilmoqda. Adolatsiz qaror chiqargan sudya 4 yilga ozodlikdan mahrum qilindi. Nurafshon tumanlar aro ma'muriy sudi sudyasi jinoiy jazoga tortildi. U ommaviy huquqiy nizolar bilan bog'liq ishlarni ko'rish vaqtida 27 ta holatda adolatsiz qaror chiqargan. Sud hujjatida keltirilishicha 50 yoshli AA ismli shaxs Nurafshon tumanlar aro ma'muriy sudining sudyasi lavozimida ishlab, ommaviy huquqiy nizolar bilan bog'liq ishlarni ko'rish vaqtida o'z mansab vakolatlarini suiiste'mol qilgan. U 2021-2022 yillar davomida 27 ta holatda Yer kodeksi, prezident va hukumatning tegishli farmon hamda qarorlari talablariga zid ravishda hokimlik va kadastr idoralarining yer bilan bog'liq qarorlarini haqiqiy emas deb topgan. Ular zimmasiga majburiyatlar yuklash haqida adolatsiz hal qiluv qarorlarini qabul qilgan. Sudya tomonidan qabul qilingan ushbu 27 ta hal qiluv qarorining barchasi Toshkent viloyati ma'muriy sudi apellyatsiya instansiyasi qarorlari bilan bekor qilingan. Jinoyat ishlari bo'yicha Olmazor tuman sudining 2024-yil 4-iyuldagi hukmi bilan AA ismli sudya aybli deb topilgan. Unga 2 yil sud idoralarida ishlash huquqidan mahrum qilingan holda 4 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlangan. Jazoni esa manzilli koloniyalarda o'tash belgilangan. O'zbekistonda o'rtacha oylik ish haqi 5 million so'mga yetgani ma'lum qilindi. Eng yuqori maoshlar bank, sug'urta, lizing, kredit va vositachilik faoliyati hamda axborot va aloqa sohalarida berilayotgan bo'lsa, ta'assufki, ta'lim, sog'liqni saqlash va ijtimoiy xizmat ko'rsatish sohalarida o'rtacha maosh eng pastligicha qolmoqda. Statistika agentligi xabariga ko'ra, yarim yil mobaynida hududlar bo'yicha o'rtacha oylik nominal hisoblangan ish haqining eng yuqori ko'rsatkichlari Toshkent shahri, Navoiy, Toshkent va Andijon viloyatlarida kuzatilgan. 6 oy davomida hududlar bo'yicha o'rtacha oylik nominal hisoblangan ish haqining eng yuqori o'sish sur'atlari Toshkent shahrida, Samarqand, Andijon, Farg'ona hamda Navoiy viloyatlarida kuzatilgan. O'rtacha oylik ish haqlari eng yuqori bo'lgan sohalar bank, sug'urta, lizing, kredit va vositachilik faoliyati, axborot va aloqa sohalari bo'lsa, eng past sohalar esa ta'lim, sog'liqni saqlash, ijtimoiy xizmatlar ko'rsatish sohalari bo'lib qolmoqda. 25-iyul kuni kuchli yomg'ir va do'l yog'ishi oqibatida Farg'ona viloyati Farg'ona tumani qishloqlarida sel oqimi yuz berdi. O'zgidromet xabariga ko'ra, tabiiy ofat oqibatida jabrlanganlar bo'lmagan. Biroq ba'zi uy hovlilar va ko'chalar qum shag'alga to'lgan. Jumladan Shohimardon qishlog'i tog' adirliklaridan kuchli jala va do'l yog'ishi oqibatida soniyasiga 4-5 metr kub sel oqimi vujudga kelib, qishloq vrachlik punkti hovlisi hamda 4 ta aholi hovli joylarini qum shag'al bilan to'ldirgan. Yordon mahallasi hududida joylashgan Bukan sel yo'lidan soniyasiga 1,5-2 metr kub sel oqimi vujudga kelib, aholi va hududlarga zarar yetkazmagan. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklarimiz aynan shulardan iborat edi. Dushanbada ko'rishguncha omon bo'ling.